Hozir bu Rio Olimpiadasida chempionlarning mashinasi ekanligini aytsam, yaxshi gaplarmi, yomon gapmi? Bilmadim, tavakkal bu yoqda. Xullas, 2015-yilga 16, Malibu bir sotuvda nimaga chempionlar mashinasi? O'sha qaranglar, nomerdan ma'lum. Bu mashina sanoqli. Так, rangi baklajan bo'ladi, kapotlarga tosh tegmagan, toza holatda turibdi. 2.4 atmosfera motor hisoblanadi. Eng muhim, mashina краска lari mutlaqo toza deyishyapti egalari. Kichkina пятно si bor ekan, uni video davomida ko'rsatib o'tamiz. Diskasini ko'rsasiz, заводской diska turibdi. Balon yaxshi qo'ygan ekan o'rta holatda. Тонировка lari yo'q ekan. Sanoqsini ko'rsatib o'tasiz. Rullarga chiroyli чехол lar taqilgan ekan. O'sha tikilgan. Salon yaxshi ko'rsating, maza qilsin, lyuklarigacha bor ekan, juda ham bir аккуратный, chiroyli holatda turibdi, матовый bo'lib. Bozorda Malibu ko'p, lekin bunaqasi real ko'zga tashlanadi bitta ekan. Yaxshi ko'rsating salonni. Real o'zimni havasim ketdi to'g'risi. Jintani minib yurgan bo'lsa ham, mana shu Malibuga juda ham havasim ketdi. Sal bu baklajan qoram, rangini qarang, oftobga boshqacha bo'lyapti. Qora ha bu. Qora ekan. Gaz ballonlari bor ekan, qani ko'ramiz o'zi. Gaz ballonlari ham bor ekan, metan. Orqalari ham аккуратный turibdi ekan. Ay, yopolmadik buni, ular yopadilar. Aka, buni narxini qanday qilib beramiz, akajon? Siz ham подписчик lar uchun kelishtirib berasiz. Qancha qilib berasiz, aka? Keling, sal yaqinroq keling, videoga tushmaysiz. Akam shu aytdiki, boshiga sal abasini mashina ekan, shuning uchun videoga tushmayman deyapti. Qancha qilib beramiz, aka? 5 ta oling. Qancha qilamiz? 15 200 bersin. 15 200. Aka, 14 900 ga to'g'ri keladi. 15 dan o'tkazamiz aniq, aka. 15 dan pastga tushiramiz lekin. Mashinasi haqiqatdan zo'r ekan. Lekin mashina 14 950. Точка si, aka. 14 000 nomingizdan kelsa. Bizning nomimizdan kelsa. 15 ga 16, ha? Tepasi 15, kuzov 16. 16. Telefon raqami ayting. 88 88 295 63 62. 63 62 telefon qilib baraka qilasizlar. Lekin bu 40 tagina sanoqli mashina ekan, shuni esdan chiqarmaysizlar. Agar o'ziga kerak bo'lmasa ham, Malibu olmoqchi bo'lgan tanishlaringizga jo'natib qo'yasiz. Rahmat hammaga.